Qilib ko'ringlar, ukalar. Sizlarga endi mana qo'linglardagi zormonda munojotga yo'l qo'ymaydi. Bekor qoldinglar, qaraverasizlar, bekor qoldi, qaraverasizlar. Yolg'iz qolib ko'ringlar-da, mazza oladi. Qilib ko'ringlar-da. Mana hozir yolg'iz mashinada ketadigan ham gaplashib ko'ring-da. Yoki ertalab ishga ketyapti, gaplashib ko'ring-da. Ovoz chiqarib gapiring, обязательно quloqingiz eshitsin. Endi unisni his qilasiz. Demak, haqiqiy sodiq murid Robbisi bilan bo'ladigan xilvati bor. Yolg'iz o'tirib Robbisiga munojot qiladi, zikr qiladi, tilovat qiladi, gaplashadi Robbisi bilan. Endi munojotni nimaligini bilganingizdan keyin, uni mazasini totib ko'rganingizdan keyin albatta yolg'izlikni xohlab qolasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana 40 yoshga kirganlarida Nur tog'idagi Hiro g'orida chiqib haftalab o'tirganlar. Ana shu joyda payg'ambarimiz bir necha haftalab qolib ketganlar. Endi savol tug'iladi. Vahshatni his qilmaganmikin? Kechasi ham qolib ketadi, tasavvur qiling. Ha, vahshat bor, lekin Allohga bo'lgan payg'ambarimizning unsi ana shu vahshatni yengib yuboradi.